Oke, ma'mulan boshdan o'zingizlar qildirgansizlar ko'printlarni. O'sha yerdan. Hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Rustam Avtobun kanaliga xush kelibsizlar. Takot, bugun yakshanba bo'lgani uchun sal oxirlardan syomkani boshlab yubordik. Xudo xolisa, bugun sizlar bilan Honda Accord to'g'risida gaplashamiz. Xuddi shu avtomobil orqamda turibdi hozir. Bitta avtomobilni ko'rasizlar, ko'rganingizda 2007-yilda ishlab chiqarilgan mashinaga qaraysizlar-da. Ну, bizaniki palli bo'lmasa o'sha mashinani chiqara olmaydi. Chunki bizanikilar hali bir aql yetmaydi bunaqa mashinaga. Hozir xudo xolisa bu avtomobilni boshida ko'rinishimiz nisbatan keyin undan keyin salondagi o'tirganimizdan keyin 2022-yilda 2007-yilda ishlab chiqarilgan avtomobilni sotib olsa bo'ladimi yo'qmi degan savol tug'iladigan bo'lsa, xuddi shu savolga javob beramiz xudo xolisa. Chunki xuddi shu avtomobilning narxi hozirgi bizni paytda kelib turganda Cobalt'ning narxi bilan bir xil desak ham bo'ladi. Chunki Gentra hozir qachta yetishyapti, 20 mingga sotishayotgan ekan. Qaysi kalasilidagi odam oladi uni, xudo biladi. Endi esa avtomobilni ko'rinish tomonlama bitta boshda bitta qaraymiz. Kommentariyada 0 dan 10 gacha bo'lgan bahoni beramiz, lekin ayni shu avtomobilga mana o'zimni fikrimni aytganda, xudo xohlasa, xuddi shu avtomobilga 7 beramiz. Chunki avtomobil ko'rinishi sal takov detsel eskiroq demasanglar, tak lekin bo'ladi. Hozirgi misol uchun mening fikrim bo'yicha Cobalt'dan ko'ra chiroyliroq. Cobalt endi menimcha eng xunuk mashinalar ichiga kirsa kerak bu mening fikrim bo'yicha. Endi esa avtomobilni yon tomonlama bitta kelamiz va yon tomonlama ko'rgan avtomobilimiz juda ham uzun. Bu avtomobil ya'ni bu Epica bizning mashinamiz, ya'ni Epicalarning klassi bilan bitta bir xil bo'lib va Epicalar chiqqan yilda xuddi shu avtomobil chiqqan. Hozir bu avtomobil misol uchun D klassga kiradi. D, Gentra esa C klassga. Gentra qachonlardir boshi chiqayotganda D ga kirib, hozir uje C ga o'tkazib yuborganmiz Gentrani. Shunga chunki gabarit bo'yicha o'smagan, A klasslarining gabariti har doim har yildan yilga o'sib borayotgan paytda Gentra C-ga tushib qolgan. Xo'p, bu avtomobilimizda esa D klass, ya'ni bitta teparoq klassda xuddi shu avtomobil turadi. Ya'ni turgan va buni hozir yangi chiqayotgan avtomobillar, ya'ni 2022-yilda chiqadigan Honda Accordlar juda ham boshqacha. Mana pastda bitta ko'rasizlar, ko'rgan bo'lsangiz, xuddi shu avto 2022-yilda hozir Honda Accord bo'lib chiqdi. Lekin ayni shu avtomobilning orqa qismini ham bitta ko'rganingizda, orqa qismida bitta narsa ahamiyat beramiz. Ayni shu gulshetli bu yo tomonda, ya'ni o'ng qo'l tomonda bu avtomobilimiz Amerika, ya'ni bozoriga ishlab chiqarilgan bo'lib, hozir ichkariga kirgan yildan keyin ham bu yerda faqatgina kilometr soatiga emas, ya'ni mil, ya'ni milda ham tezlikni bilish mumkin. Ushbu avtomobilning parktroniklar zavoddan chiqqan, buni hech kim qo'ymagan. Parktronik o'sha paytda xuddi shu avtomobillar bir xil bo'lib chiqib kelgan. Hozir esa avtomobilni saloniga o'tiramiz-da va saloniga o'tirib turib, obshivkalar to'g'risida xudo xolisa birinchi gaplashib olamiz. Avtomobil mana saloniga ham, ya'ni pilot o'rindig'iga ham bitta o'tirib oldiga o'tirganimizdan keyin eshikni bitta ochganda men xuddi shu, ya'ni akkoprintlari juda ham chiroyli qilingan, xuddi shu narsaga ko'zim ketdi va salon bo'yicha butun joylar ham, ya'ni hamma plastik akkoprint xuddi shunaqa qilingan, lekin bu narsa zavoddan chiqqanmi yoki ya'ni avtomobilni birinchi o'sha egasi qildirganmi, bunisini Allohning o'ziga ayonki, chunki bu avtomobilimiz Amerika Qo'shma Shtatlaridan kelgan O'zbekistonga. Uning tepasi bitta uchun, tepasi yumshoq, koza butlari, koza akvaprint, joylari plastik, jostki plastik bo'lsa ham, lekin plastikni kachisasi ancha yaxshi, ya'ni premium kachisaki plastiklar ishlatilgan xuddi shu joyga. Avtomobilni eshigini bitta ko'ramiz, ko'rganmiz. Unaqa anatomikski desa ham bo'lmaydi-ku, lekin tak bo'lmaydi, bo'ladi. Ushidgan, ya'ni eshikni ushidgan, eshikni yopadigan ruchkalari ham juda qulay joyga joylashgan. Hozir esa avtomobil bitta qilamiz va o'zimizni bo'yimiz bilan mos qilib o'tirib olamiz. Tak. Xuddi shunaqa o'tirish o'zimga juda ham mos va hozir endi esa xuddi shu avtomobilni yangi haydovchini orqasiga bitta passajir bo'lib o'tirib ko'ramiz va passajir bo'lib o'tirmoqchi bo'lganimizda juda ham premium kachisali materiallarga o'tiramiz. Mushuki, qarochi hamma kojasi juda ham zo'r ekan. Gentra egasi, ya'ni Gentra olmasa xuddi shu avtomobilni olsa bo'ladimi yo'qmi deb o'ylayotgan odamlar bo'lsa, hozirdan aytamiz, olsa bo'ladi. Avtomobilni ham xuddi shunaqa qilishgan, ya'ni Gentra olmoqchi bo'lib bozorga tushib, xuddi shu Honda Accordni sotib olishgan va avtomobilni orqasida ham joy juda ham ko'p. Endi o'tiramiz-da va olib chiqib haydab ko'ramiz, xudo xolis haydaganda qanaqa ekan ko'ramiz.
Avtomobilni mana salonniga ham bitta o'tirib, oldiga salonniga o'tirganimda bu yerda cruise control, klimat kontrol va xuddi shu yerda audio sistemasi ham joylashgan. Mana ko'rib turgan bo'lsangiz, bu yerda juda ham knopkalar ko'p. Vobsham, buna buncha knopkani bizancha mashinada chiqmaydi. Avtomobil mana zavod qildik. Hozir avtomobilga 80 benzin quyilgan. O'shaning uchun jam uni qiynab o'tirmaymiz-ku, tak bo'ladi. Bu avtomobilimizdan motorni, ya'ni dvigatel qanaqa deb o'ylayotgan obunachilarimiz bo'lsa, xuddi shu yerda 2-4 atmosferani bosimda ishlaydigan dvigatel bor va avtomatik korobka bilan jihozlangan avtomobilimizda sentralni podlokotnikni bitta ko'rganimizda xuddi shu yer juda ham chiroyli turibdi. Ayni shu kojalarni o'zi ham 2007-yildan beri halagachon, ya'ni holatda juda ham a'lo sasini. To'g'ri, uje ustlari glans bo'lib ketgan, ya'ni mat uje attenki qolmagan, lekin shunda ham qo'lingiz segan juda ham yaxshi turibdi. Yo, o'rtadagi mana ayni shu akoprintlarni bundan oldin aytib o'tdik. Hozir esa ketdi, D'ga qo'ydik. Endi esa harakatni boshlaymiz. Harakatni boshlaganimizdan keyin bitta narsa aytaman, obzorimiz juda ham zo'r, bakovoylari vobshem katta ekan. Bakovoy qarochi, o'ho, hovlini ko'rsatar ekan va xuddi shu bakovoylarning o'zi ham, ya'ni yaqinlashtirib juda ham mana zoom bo'ladi. Как будто kamerani o'zida zoom qilasizlar-ku, xuddi shunaqa zoom bo'lganga o'xshab ko'rsatar ekan bakovoylari. Sekin mana haydab chiqib ketyapmiz. Chiqayotganimizda mutak mashina bo'ladi. Naqa yomon emas. 2007-yilgi avtomobil uchun juda ham yaxshi. Naqa yangi mashinaga o'xshab hammasi ideal ishlayapti demaymiz-ku, anu ozgina takot titrash narsa bor-u, lekin nima sabab uni titrayapti bilmadim mana. Hozir qo'zg'alib ko'ramiz. 80 benzin qo'ygani uchun mashina sal shirillayapti va tepada kluch, ya'ni arshipka nimadandir beryapti. Shunga mashinani unaqa bosmay ham qo'ya qolamiz. Nu bunaqa mashinalar nima uchun, ya'ni sizlarga maslahat beramiz. O'ylashingiz mumkin, nima uchun maslahat beradi bunaqa mashina, yangi mashina olgan yaxshi-ku. To'g'ri, yangi mashina bitta tomoni yaxshi, ya'ni yengilligi. Bo'ldi, qolganlar tomonlama u yangi mashina, ya'ni bizda ishlab chiqariladigan yangi avtomobillar bunaqa yaxshi emas, chunki bu avtomobillarga o'tirasizlar, o'tirganingizda premium kachisi hamma, ya'ni hamma materiallari qo'lingizga tegan joy bo'ladiki, hammasiga koja va yumshoq narsa ishlatilgan bo'ladi avtomobil. Uni tez qirilib ham ketmaydi. Mana bu yerda tarpetkalarni o'shasangiz ham, u anu jo'skiy ku, lekin qo'lingizga seziladi, shu arzon emas, deb o'tdi, dushovi plastik emas, ya'ni bizanikiga o'xshagan plastik emas. Shunda farq ajralib turadi, ya'ni taktil ashyoniya degan narsa bo'ladi insonda, shu qo'l bilan ashyoniya, ya'ni qo'l hissiyoti deyiladimi, hissi deyiladimi, o'zbekchasiga bilmadim-u. Endi esa hozir mana ketdi. 1 2 3 ketdi. Necha sekundda chiqdi? Pastda ko'rgan bo'lsanglar, xuddi shu sekund kommentariyada yozamiz, chunki men hali beri sekundan beri qo'ymaganmiz, shu sababli sizlar e'tibor bersangiz yaxshi bo'ladi. Nu atak как pilot bo'lib haydab ketsanglar, mashina juda ham zo'r. To'g'risini qilib aytganda, Cobalt'dan, Gentra'dan va xuddi shu bizni O'zbekistonda ishlab chiqarish, ya'ni Epica'dan ham yaxshi ekan, akalar. Epica ham buni oldin unaqa yaxshi emas. Bu Epica'dan ham zo'r mashina ekan, to'g'risini aytganda, chunki mashina haydab olsa, mashina yurishi juda ham zo'r. O'zini tutishi, hozir bundan oldin bosganimizda ham, ya'ni o'zimizni mashinalardan qanaqa farq qiladi deb o'ylashingiz mumkin, videodan nimasidan bilishingiz mumkin. Videoda ketayotgan edilar, sal anu traska bo'lishi mumkin, ya'ni lapanglash bo'lishi mumkin kattaroq skorosda tormoz olganda. Bunda esa xuddi shu narsalar bo'lgani yo'q. Ya'ni mana shu ham bo'yicha buni endi prosta haydab ko'rib, ya'ni yoki shu yonimizdagi o'tirgan bo'lganingizda ham boshqacha tushunarligi sirasi bilinardi. Mana hozir yana bitta tezlashib ko'ramiz. Ketdi. Ketdi. Ну, по ощущениям где-то. Menimcha adashmasam shu 8-9 atrofi, 9 u necha turlar menimcha shunaqa bo'ldi. 10 ga yetib bormayapti. Mani, ya'ni ashushayni ham, ya'ni men hozir shunaqa his qilyapman, shu 10 ga yetib bormayapti. Nu to'g'rimi, noto'g'rimi, xudo xolasi uni montaj payti bilamiz, chunki hozir buni sekundam yerini qo'yib va xuddi shu narsani sekundini olish bizga bu sal. Ну, по ощущениям 9.
haydesele zor. Okele, ben o zaman yok vakti şu sebepli odam bir yakıyorum. Hazır ise kudu şu avtomobilge, yani pasajır bitti bu oturup koramıza hal. Yani hazır ki payıda siz misal çoğun, eğer pulingiz bolsa kudu şuna avtomobil bulup, yani alıp, haydi çaptırıp kudu şu avtomobil arka kısmında oturup geçseniz buladı mı, yok mu diyen soğaltı olurken bu ise kudu şu soğalınca hem bitti cevap verip oturup etemize. Doğrusunu etkende müzikki karoçu arkada cüdüyem cahı kopak ya. Vahşen cahı kopak, bu karabül boyu atıptı. Yani bundan aldın fazla avtomobil sizinesini, yani palajinesi uzgatırılgeni yok. Avtomobil sizinesi hala aldı, sürülgeni yok. Ben bundan aldın kanda oturgen boysam, yani ben boyumuzun, ahir kaçta ahir geçen sürüp oturgen boysam, kut düşünüp oturttu. Ve şunu diyem koramız, o kere ben bitti cahı korası ama. Yoki orqasi GMT-li kuja de orqasi yumsho mana oyoqli tegib tursa ham bu yerdan qattiq joyga tegmaydi va yumsho joyga tegib turibdi chuvonsizlarmi maza qilib mana mashinada o'tirasizlar xulasanglar ham bo'lar ekan qarochi muziki maza qilib xulab dam olib ishdan qaytayotganingiz yoki yoningizdagi u kim biznes partneringizlarmi u kim bo'lsa o'tirib olsa ham bo'ladi va gaplashib ketsanglar ham bo'lar ekan o'kila chunki joy juda ham ko'p to'g'risini aytganda mashina yoqdi o'zimga pulim bo'lsa xuddi shunaqa mashina olgan bo'lardim lekin to'g'risini aytganda chunki avtomobil juda ham zo'r obzorni orqada o'tirganingizda ya'ni ko'chani ham juda zo'r ko'rsatyapti mana bu bir xil mashinalar bo'ladi haydayotganimizda mana bu stoykasi bu yoqdan tushib ketgan sirasi qayilgan bo'lsa unda sal xalaqit qiladi ya'ni xuddi shu o'tirganingiz o'zida ham stoykani ko'rib o'tirgan bo'lardingiz lekin xuddi shu avtomobilda u narsalari yo'q chunki stoyka oddiy shu stoykalargacha yaponistlar ya'ni bu Yaponiyada ishlab chiqarilgan avtomobil va Amerika bozoriga eksport qilingan avtomobil va Amerikadan bizga qaytib kelgan bo'lsa qancha bizga kelgunicha shu avtomobil o'zi qancha yo'l yurib qo'ygan va xuddi shu podlokotnikni o'zini ham juda yumshoq ishlanganda bu yerda faqatgina shu bizani jamga tegan kasal bor ya'ni podstakanniklar ochib turibdi podstakanniklar yopib turganda undan ham zo'r bo'lardi lekin xuddi shu o'tirishimizda ham zo'r mazza qilib o'tirsanglar bo'ladi chunki podstakannik ya'ni podlokotnikni o'zi ham enika ham katta ekan va xuddi shu joyda ili safe turibdi ili xolodilnik turibdi bratan mana mashina nima turibdi hozir avtomobil egasiga savol beryapmiz xuddi shu videoni ko'rayotgan bo'lsanglar kerak aka походу shu yoqqa pullarni bekitib qo'yganlar aka pullarni bekitib qo'yadigan joy ham bor ekan skript bu narsa tiqib qo'ysanglar ham bo'ladi chuvonsizlar bundoq qilamiz lekin xuddi shu narsani ochamiz chunki bu yerda kalit ham tiqsa bo'ladi va qulaman xuddi shu joy ochmam qo'ysa bo'ladi bu joydan esa bagajga joy bor ekan akalar bagajni teshigi ekan bu yerda hech narsa yo'q ekan lekin xuddi shu joyga xolodilnik o'rnatsa ham bo'ladi yoki seyf qilsa ham bo'ladi orqani xuddi shunaqa funksiyasi bo'lgan ya'ni Yaponiyada ishlab chiqariladigan Honda Accord'larda xuddi shunaqa bo'lgan chunki bu biznes klassga kirgan o'sha paytda ya'ni o'sha paytdagi avtomobillarning ichida ya'ni biznesmenlarni olib yuradigan avtomobil bo'lgan shuning uchun orqaga shampanski yo bu narsa tiqib qo'yishgan u yerda Yevropadagilar bizadagi O'zbekistonda xuddi shu mashinalar bo'lsa hech kim u yerda spirtni ichmaydi bizada ya'ni xuddi shu joyga xolodilnik agar siz xuddi shunaqa avtomobil sotib olsangiz xuddi shu avtomobilni orqasidan olasiz kichkina xolodilnik sotib olib xuddi shu joyga o'rnatasiz va yozni issiq kunida muzdakkina salqin ichimlik tiqib qo'yasiz salqin ichimlikni olib turib ichib ham ketishingiz mumkin bo'ladi qanaqa suv bo'lishidan qat'iy nazar bitta xolodilnik o'shani jazosi yoki seyf qo'yib qo'ysanglar ham bo'ladi bu narsa ichida bekitib ketsangiz ham bo'ladi faqatgina reyd bo'lsa baribir seyf ochasizlar shunga shu narsani bilinglar nima bo'lishidan qat'iy nazar reyd bo'lib qolsa seyf ochasizlar hech narsa yomon narsa bekitmanglar tushundinglarmi unaqa yomon yomon narsalarni xayoldan chiqarib tashlaymiz unaqa narsani o'ylamaymiz va faqatgina yaxshi narsani o'ylaymiz va videoda bundan oldingi videolarda ko'pchiliklar aytadi halol narsaga haromni aralashtirmang dam olish endi dam olish deganda man u просто tushunasizlar bu gapda bu narsada hech qaysi aqli ishlaydigan inson borki o'zini avtomobilni ichida xuddi shunaqa qilib dam olmasa kerak deb o'ylayman lekin u biza bu narsalar hammasidan paprikol etiladigan narsa shunga noto'g'ri tushunmaysizlar degan umiddamiz hozir esa xuddi shu avtomobildan tushamizda tushib turib xuddi shunaqa avtomobil 2022 yilda sotib olsa bo'ladimi yo'qmi degan savol tug'ilgan bo'lsa xuddi shu savolga javob berib o'tib ketamiz va xuddi shu avtomobilni qayerda dam olib bo'lishini ham hozir bitta ko'rsatib o'tib ketamiz sizlarga avtomobilni haydab ham kelib oldik va passajir ham o'rindig'ida o'tirdik juda ham avtomobil zo'r va xuddi shu avtomobilni qayerda dam olsa bo'ladi degan savol tug'ilayotgan bo'lishi ham mumkin bundoq qilamiz bagajni ochamiz короче ko'ryapmiz ham bu yerda uzunasiga ham dam olsanglar bo'ladi yonmachasiga ham dam olsanglar bo'ladi
Avtomobilning bagajı juda ham katta ekan, bu yerda nech litrligini hozir to'chni esimda yo'q, lekin kimga esida bo'lsa xuddi shu narsani yozib qoldiramiz. Bu yerda qaruvchi 100 talik balon qo'yasizlar va yana o'shanda ham dam olishga joy qolyapti. Shu masalan, o'shanda ham misol bitta gaz qo'yib turib, mana mametiga cho'n zayn bo'lsa ham, yarmini olib tashlaysiz. Yana kimning ustiga puli qarz bo'lsa, olasizlar, yarmiga o'shani ham tiqasizlar va xuddi shu va xuddi shu ya'ni puli qarz insonni oldiga yana bitta odamni qo'yib turib, yo'da dam olib ketsangiz ham bo'ladi. Chunki joy juda ham ko'p, avtomobilning bagajida joy juda ham katta ekan. To'g'risini aytganda vabshim ko'p. Uzunasiga ham, yonmachasiga ham gaz ham qo'yasizlar, qarzdor odamni ham tiqasizlar, bu yerda mipti ishlasanglar yoki u bu yoniga qo'yib turib, dam olsanglar ham bo'ladi. Joy juda ham ko'p ekan, xuddi shu avtomobilimizda. Nomeri sal o'ynab qolgan ekan, xuddi shu narsani hech narsa qilmasa ham bo'ladi, chunki avtomobil nomerini qotirib qo'yish qiyin emas. Xuddi shunaqa avtomobilni sotib olsa bo'ladimi yo'qmi deb savol tug'ilayotgan bo'lsa, bu avtomobilni birinchi eng katta minus tomoni birinchi bo'lib aytib o'tib ketamiz. Bu avtomobillar zapchas bo'yicha muammo bo'lmasa ham, lekin zapchasi qimmatroq bo'ladi, chim bizni boshqa avtomobillarga qaraganda, ya'ni shu Chevrolet va yana Daewoo avtomobillariga qaratib aytganimizda. Nu, Malibu'ni narxida kamasu, Malibu'nikida sal arzonroq, Malibu'niki ham juda qimmatroq zapchaslari. Va bu avtomobilni boshqa minus tomoni yo'q deb o'ylayman, chunki avtomobilni saloni juda ham katta, bagaji katta, gaz qo'ysanglar ham bo'ladi, gaz qo'ymasanglar ham bo'ladi, propan qo'yasizlar, metan va farqi yo'q. Benzin o'zida yursanglar ham bo'ladi, faqatgina benzin sal rasxod ko'proq bo'ladi. Nu, ko'rinishi ham zo'r mashina bo'ladi. Avtomobilni sotib olsa bo'ladi, 2022-yilda xuddi shunaqa avtomobilni sotib olib, bitta dona gaz qo'yamiz va orqasi joy ko'p bo'ladi. Xolisanglar viloyatlarga kira qilsanglar ham bo'ladi yoki xuddi shu avtomobilni Toshkent shahrining o'zida ham kira qilsangiz ham bo'ladi. Avtomobil xuddi shu narsaga bemalol moslashib ketsa bo'ladi. Chunki bu avtomobilni kira qilmoqchi bo'lsangiz, siz avtomatik biznes klassga tushasiz. Nima biznes deydimi? Yandex shunaqasi bor-ku, nima edi? Comfort. O'sha biznes. Ha, biznes qaruvchi. Xuddi o'sha biznes klassida kira qilsangiz ham bo'ladi. Chunki avtomobil xuddi shu biznesga bemalol kirib ketadi. Avtomobilni 0 dan 10 gacha bo'lgan bahosini kommentariyada beramiz. Vabshe bo'pshi, avtomobil yaxshimi, yo'qmi, xuddi shu narsani ham yozib qoldiras va sizga yoqdimi, yoqmadimi, xuddi shu avtomobil ko'rinishini nisbatan o'zimga juda ham yoqqan. Video yoqqan bo'lsa like bosamiz, yoqmagan bo'lsa dislike bosamiz, xudo xolisa. Bundan keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'lamiz, akalar.